yangi tug'ilgan chaqaloqni parvarishlash kindik tizimchasi tug'ilganidan keyin qoladigan kindik tizimchasi taxminan ikki uch santimetr bo'lib u asta sekin qattiqlashadi quriydi va to'q rangli tusga kiradi bu tizimcha o'n o'n to'rt kun davomida tushib ketadi kindik tizimchasi tushib ketgunga qadar bolani faqat gubka bilangina yuvintirish mumkin burunning bitib qolishi ko'pchilik ota onalarni farzandlarining burnidagi shilimshiq ajralmalar bezovta qiladi aksirish va burunning to'lib qolishi yangi tug'ilgan chaqaloqlar orasida tez tez uchrab turadigan holdir bu bir necha hafta davom etishi mumkin agarda burunning yopiqligi bolani ovqatlanishiga xalaqit bersa yoki isitmasi oshishi bilan kechsa shifokorni taklif qiling sarg'ayish yangi tug'ilgan chaqaloqlarning oltmish foizida uchinchi beshinchi kunlari terisi sarg'ishroq tusga kiradi fiziologik sarg'ishlikning bu ko'rinishi normal hol hisoblanadi bolaga bachadon ichida bo'lgan davrida uni tug'ilganidan keyingi davriga nisbatan ko'proq miqdorda qizil qon hujayralari kerak bo'ladi ortib qolgan qon hujayralari parchalanganda ular bilirubin deb nomlanuvchi sariq modda ishlab chiqaradi chaqaloq jigari ishlab chiqarilgan bilirubinni tez chiqarib tashlash darajasi rivojlanmaganligi sababli uning terisi sariq tusga kiradi odatda bu hol o'n kungina davom etadi bolaning sezgi a'zolari yangi tug'ilgan chaqaloqlar ota onasi bilan bo'lishni yoqtiradi ular yig'laganda asta sekin tebratishlarini xush ko'radi bolani shunday tutingki u sizning yuzingizni ko'ra olsin chaqaloqlar yuzingizga ayniqsa ko'zlaringizga tikilib qarashadi sizning ovozingiz eshitilganda boshini burib tinglashadi bola sizning yoningizda o'zini xotirjam va osoyishta işte, his qilishi uchun doimo uning yonida bo'lishga tagligi ho'l bo'lganda yoki qorni och qolganda o'z vaqtida kerakli chora ko'rishga harakat qiling badan bilan his qilish chaqaloqda badan bilan his qilish nihoyatda rivojlangan bo'ladi bolaga uning terisini silash yoki uqalash juda yoqadi bolalarni qo'lga ko'targaningizda yoki bag'ringizga bosganingizda ular kamroq yig'lashadi ko'rish qobiliyati bola o'zining yuzidan yigirma o'ttiz santimetr uzoqlikda bo'lgan buyumlarni yaxshi ko'ra oladi shunga qaramasdan u turli xil buyumlardan ko'ra odam yuzini sinchiklab tomosha qilishni afzal ko'radi yangi tug'ilgan chaqaloqlar hali bir necha hafta davomida ranglarni ajrata olmasliklari sababli oq qora naqshlarni tomosha qilishni juda yoqtirishadi eshitish qobiliyati bola kutilmagan keskin tovushlardan butun vujudi bilan ta'sirlanadi bola mustaqil ravishda talaffuz qiladigan birinchi tovushlar uning roziligini anglatadi odatda bunday tovushlar sizning erkalatishlaringizga javoban ishlatiladi sizning ovqatlantirayotganingizda tagligini almashtirganingizda cho'miltirib o'ynatganingizdagi gaplaringizni tinglab gapirishni o'rgana boshlaydi farzandingizni o'z vaqtida emlash katta ahamiyatga ega chunki emlanmagan bolalarda yuqumli kasalliklar bilan kasallanish xavfi juda yuqori bo'ladi quyidagi jadvalda sizning farzandingiz uchun zarur bo'lgan barcha emlashlar va ularning vaqti ko'rsatilgan